gaz muammosi qachondan boshlandi degan savol. Mana mustaqillik bo'lganimizda bu bizlar ko'ryapti-da, endi ozgina qoldi. Endi bu yoqda mana bu odam yaqinda almashdi, bundan oldin yana bittasi kelib almashgan, boshqa rahbar. Bularni hududiy rahbar. Endi buni ustida boshqa muammo bor. Mana o'zimizda gazga nisbatan bo'layotgan o'zi gaplar, o'sha mana o'zi gapirdilar Ikromxon aka. Yaniga nimaga Sibirda gaz muzlamaydi? Bizda sal qilmani bir joyda muzlaydi degan savol. Endi bu yerda o'sha tagidan bir hammamiz ham o'ylab bir ongli bir aniqa qiladigan bo'lsak, bu gazni masalasi mana shu 15 yil oldin bizga O'zbekistonga shu gazni anaqasi kirib keldi. Shaxobchilar. Gaz surtish shaxobchilar kirib keldi. Misol uchun Orol dengizining suvini ham shunga yo'naltirdik. Misol uchun hadiga o'sha tagini to'ldirish uchun gazini olindi yer ostidan. Bu narsani juda ko'p gapirib kelindi. Orol dengizining qurilishiga sabab bo'lgan, qurilishiga sabab bo'lgan omillardan bittasi. Keyin mana hozir shu o'sha turbadan o'sha gaz kelyapti aslida. Endi o'zimiz oldarimiz bizga boshqa deysiz, shunaqa deb o'zimizni ta'liga aniq taskin berishga harakat qilamiz. Gaz zapravkalari ko'paydi. Gaz zapravkalarining ko'payishi hisobiga eng asosiy quvur o'zi aholiga kelgan quvurda u. Tepadan kelgan o'sha katta o'sha transhere deymizmi, bilmadim, shu kelganda aholiga kelgan o'sha magistralniki aholiga kelgan. Endi o'sha aholiga kelganga biz nima qildik? O'sha zapravkalarni ketma-ket ruxsatini berdik Toshkentdan demoqchiman-da endi. O'sha yerdan ruxsatini berib hamma zapravkaga o'sha limit bo'ladigan bo'lsa, buningsa kim turgan endi men ochiqlashib qolmayapman-da, gapirish olmay bilaman kimligini. Turibdi-da zapravkaga o'zi ajratilgan limitdan ortig'ini zapravkaga ishlatyapkanligi. Bu bir. Ikkinchisi o'sha aholini anaqasiga ulangan-da. Aholiga keladigan gaz o'z gaz zapravkaga. Qancha mashina, mana shu ko'chada yurgan har bitta mashinani 90% gazga yuradi. Men nima demoqchiman bular? Aholini gazini joyiga qo'yish kerak. O'sha ilgari yetib borganmi? Chuqurqonni bir sog'ayni ham ichkarisini bir anaqasi gaz yetib borgan unga. Bo'lgan o'sha joylarda gaz. Gaz bo'lganda onda sonda o'sha dala anaqasi ishlatilsa foydalanilgan. Hozir bu narsa umumiy ommalashib ketdi. Bu yerda nima turibdi? Konkret bitta monopoliya turibdi. Gaz balonunu sürtüş, gaz balonunu anaqa qilish, bunu narxini çünkü anaqa maşinanı saqlab turadigan bo'lsak, biz o'chirib bilan olganimizda qancha olamiz gazni? Aholiga keladigan gaz narxi o'zi qancha? Mana shu tomondan o'sha zapravkadan bir limitdan ortiq sotayotganlar, buni ortidan pul olayotganlar bor. Menimcha shunday qilish kerak, gaz zapravkalari o'sha mayli, bu ham xalqqa hozirimiz qiyin bo'lib turibdi. Yana bitta ozgina o'sha chidamli holatni qilish kerakda xalq bu yoqda sog'liq salomatlikda qishdan chiroyli chiqib olish uchun boshqa qilish uchun buni holatini hozircha chidab turgan bilan o'sha erta bahordanmi o'sha gazni tanqisligini qilinadigan holatini qutirib tortib kelsa o'sha muborakdan hamma zapravkachilar bir bo'lib tortib kelsa ani alohida o'zini yo'nalishdan gazni ishlataversin aholinikini bo'shatib qo'yish kerak. Bu to'g'risida hozir biz mana gapiradigan bo'lsak 3-4 ta zapravka bo'ladigan bo'lsa ular ham aholidan ulangan deb turib gapiriladi, boshqalar yo alohida transhernikidan ulangan deydi. Yo'q, unaqa emas. Hammasi o'sha kelganda aholiniki ulangan, boshidan kelinadigan bo'lsa. Bittasini bitirar, xalq o'rnidan turib boshqa qiladi, bitta gaz zapravkanikilar, ikkinchisini keladi. U bilan qolganlarga o'sha taqsimot yana ketaveradi. Birinchidan limitni, aka, limitni bitta aniqiga qo'yish kerak, maromga. Bitta zapravka qancha kubometr misol uchun gaz ishlata oladi, sota oladi. Shuni qilish kerak. Keyin o'sha alohida aytganman, bahordan boshlab turib bitta trubani alohida vodiyga olib kelinsa, anundan keyin gaz zapravkachilar trubasi alohida bo'ladi. Uni qancha bo'layotgani, nechta bo'lib o'tilayotgani u yoqda keyin kontrolni qilib maza qilishaveradi. Xalqni o'ziga o'z narxida qilish kerak, o'sha chekka tushovlagan dardik bo'lish kerak. Eng asosiy masala shu. Bu yoqda o'tirib bizni mahallaga qachon berasiz, ani mahallaga qachon berasiz, tumanga qachon berasiz, qishloqqa qachon berasizdan bitta yechiladigan yechim. Hozirgi qishni bir amallab o'sha hozirgi sizlar tuzgan rejalaringizda bo'yicha endi vazirlikda tushgan reja bo'yicha amalga oshirilsa, erta bahordan shu yangisini muborak gazdan mana hamma anaqada juda chiroyli pulga sotishyapti-ku endi haligini. Gaz benzinga tenglashib qoldi. Hammasi birlashsin gaz zapravkaga. Xalqni mayli gaz yetkazbersin. Lekin hozir o'shani kubometrni to'g'irlab turib beriladigan gapimni yana qaytarmayman. Agar tushungan bo'lsanglar, eng asosiy masala shu. Hozir xalqni qiynayotgan masala ham shu.
Oşu 15 yıldan beri sekiye bana üçüncü bir derece etkili gaz zaplaklarına ketmek et kuruluşu vekin kelli atken yöneriş turba bitti. İtibarın üçü rahmat. Qashqadaryoda bironta sohada tizimli mana shu 3 yarim yil ichida bironta vazir, bironta bosh vazir o'rinbosari natija bermagansak bu to'g'ri gap. Shuning uchun Qashqadaryo mana shu ahvolga tushib qolgan. Ikkinchidan hamma rayon hokimlari, rayonda sektor rahbarlari bir xil ishlamayapti. Ko'pi ishlashni xohlamaydi. Mana shu savol bugungi o'tirgan hammani qiynash kerak. Qashqadaryoda ming afsus natija mutlaqo yo'q. Yo'lda ham yo'q, suvda ham yo'q. Sifatam yo'q yo'ldi, tesiri yo'q, ilmi yo'q qishloq xo'jaligida, hosildorligi yo'q, paxtani navi yo'q qishloq xo'jaligida. Qashqadaryo misolida biz kelgusi yilga yangi tizimga o'tishimiz. Tizim bitta narsaki, mas'uliyat va javobgarlik o'zini sohasi bo'yicha. Nima haqqi bor Toshkentda vazir bo'lib o'tirish? Men har safar aytaman, haftada 2 kun Toshkentda o'tirish mumkin vazir. Qolgan viloyatda bo'lish kerak, O'zbekiston vaziri-ku. Qashqadaryoda juda ko'p bankdan e'tiroz, ayniqsa rayonda banklar. Endi yangi tizim Qashqadaryoda o'sha 4 ta bank rayonda xalqiga hisobot bersin. Shu pulni qanday qilib ochiqcha biz mana shunga shunday foizda pul beryapmiz. Odamlar bilsin, mana shu bank xalqqa xizmatkor ekanligini. Bosh vazir har oyda shu Qashqadaryoni bir marta eshitadi vazirlar bilan. Surxondaryoni, Qoraqalpog'iston prezidentga doklad qiladi. Keyin men o'sha vazir necha foiz ishlaganiga qarab, hokimni muavinlari nima qilganiga qarab, har kvartalda qaror qabul qilaman. Buni ishdan olish kerak, buni rag'batlantirish kerak. Bunga rahmat deyish kerak, buni haydash kerak. Shunday qilib ishlamasak bo'lmaydi. Ikkinchidan 4 ta sektor rahbari, jinoyat nima bo'ldi? Yoshlar nima bo'ldi? Xotin-qizlar nima bo'ldi? Temir daftar nima bo'ldi? Ana shunday ish qilamiz. Qashqadaryo elin yaxshi yashashga haqqi bor, iqtisodiy barqarorlikka bir sumdi, ikki sum qilsa qanday bo'ladi? Har bir xonadonda 20 sotiq yer bo'lib kambag'al yashash bironta dunyoda yo'q. Juda katta imkoniyat. Yoshlar kichik iqtisodiy zona o'zlariga proyektlar qilib bersin. Qashqadaryoda 3 million 300 mingdan ko'p aholimiz sezish kerak. Davlat rahbarini xavotiri, davlat rahbarini befarq emasligini, davlat rahbarini ko'magini endi borib joyida yotib sezdirish kerak. Yo hozir yo hech qachon. Juda katta nazoratga oladi. Xalq ishonish kerak davlat borligiga. Ana shunday tizimda ishlaymiz.